Mamlakatimizda quyosh, shamol, biogaz energiyasidan foydalanish borasida tabiiy qulay shart-sharoitlar mavjud. Bu esa muqobil energiya manbalari orqali iqtisodiyot tarmoqlarini, hududlar va aholimizni uzluksiz energiya bilan ta'minlash, atrof muhitga chiqarilayotgan zararli chiqindilarni kamaytirish hamda barqaror rivojlanish imkoni beradi. Poytaxtimizda tashkil etilgan biznes muloqot ham mazkur yo'nalishda innovatsion taraqqiyotni jadallashtirishga qaratildi. Sohaga oid taqdimotlar hamkasbi Masuda Gulmetova reportajdan o'rin olgan. Mazkur konferensiyaning dolzarbligi va ahamiyati nimada? Eng avvalo unda energetika sohasining professionallari, xorijiy investorlar tomonidan istiqbolli loyihalar taqdim etiladi. Bir so'z bilan aytganda xalqaro amaliyot va milliy tajriba. Yurtimiz energetika sohasida quyosh, shamol energiyasi boshqa muqobil manbalardan foydalanishda rivojlangan davlatlarning tajribasi asqotadi. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan olinadigan elektr energiya ulushini 2030-2031 yillarda borib taxminan 21%ga oshirishi rejalashtirilmoqda. Anjumanda ayni yo'nalishdagi qo'shma loyihalar, istiqboldagi rejalar muhokama etildi. Birinchi tayyorgarlik kitobi bu xalqaro moliya korporatsiyasi bilan bo'lgan tender 100 megavatga. Mana endi keyingi etapi 600 megavatga qilinyapti. Ko'ryapsizlarmi? 6 barobar o'sish. 400 megavatni biz xalqaro moliya korporatsiyasini yolladik. Ikkita joyda bo'ladi bu. Xudo xolasa birinchisi Jizzax g'allarolda, ikkinchisi Samarqand viloyatida. Ikkinchi joy to'g'risida hozir bizni mutaxassislar o'rganish ishlarini olib borishyapti. Osiyo taraqqiyot banki bilan Surxondaryo viloyatida 200 megavat. U boshida 100 deb turgandik, lekin mana bu birinchi o'tgan tenderni natijasidan juda kuchli qoniqish hosil qilganimizdan keyin biz uni 200ga chiqardik. Xullas, mana keyingi 6 oyning ichida 3ta yer uchastkasi uchun 2ta tender o'tadi va 600 megavat bo'ladi. Jami rejamiz O'zbekistonda 5 gigavat fotoelektrik stansiyalar qurish. Konferensiya ishtirokchilari hamkasblari bilan fikr va tajriba almashish asnosida neft kimyo, tabiiy gaz, elektr energiya, polimerlar kimyosi, uglevodorodlar ishlab chiqarishda jahonda yetakchilik qilayotgan kompaniyalar faoliyati, ular qo'llayotgan so'nggi rusumdagi texnologiyalar, know-howlar haqida ma'lumotlar olish imkoniga ega bo'lishdi. Masalan, aytilishicha, Norvegiyada uglevodorodlar ko'p bo'lsa-da, mazkur davlatda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan keng foydalaniladi. Xorijiy investorlar va qator moliya muassasalari O'zbekiston bilan bu borada hamkorlik qilishga tayyor ekanini bildirmoqda. We have a new technology. Kompaniyamiz o'rta va kichik gidroenergetika stantsiyalari uchun texnologiyalar ishlab chiqaradi. Asosiy e'tiborni samaradorlik va tejamkorlikka qaratganmiz. O'zbekistonda energetika sohasiga muhim e'tibor qaratilayotganiga guvoh bo'ldik. Aniq maqsad O'zbekiston bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yish. Biz ko'plab davlatlar bilan mustahkam hamkorlik qilib kelamiz. Germaniya muqobil energiyadan foydalanish sohasida boy tajribaga ega. O'ylaymizki, bu boradagi ma'lumotlarimiz hamkasblarimizga foydali bo'ladi. Qolaversa, yurtingiz energetika sohasini isloq qilish jarayonida qatnashishni niyat qilganmiz. Shunday qilib, hamkorligimiz tahlili, bu boradagi qo'shma loyihalar, ularni moliyalashtirish jarayonlari ishtirokchilar diqqat markazidagi mavzu bo'ldi. Mamlakatimizda zamonaviy transformator ishlab chiqarish, qo'llash, elektr energiya sarfini kamaytirishga asoslangan aqlli hisoblagichlar, qo'yinki mamlakatimiz energetika istiqboli bilan bog'liq barcha yo'nalishlar muhokama etildi. Anjuman ishi sessiyalarga bo'lingan holda davom etdi.